bugungi videoyimizda ham biz oldingi videoyimizni davomi sifatida ishoralar bilan ishlashda davom etamiz ya'ni ishoralar bilan degani musbat va manfiy sonlarni bir biriga bo'lish haqida gaplashamiz avvalgi videoyimizda biz ko'paytirish haqida gaplashgan edik va ko'paytirishga oid bir qancha qoidalar bilan tanishgan edik aytaylik biz musbat sonni musbat songa ko'paytirsak natija musbat bo'ladi istalgan bir musbat sonni manfiy songa ko'paytirsak yoki manfiy sonni musbat songa ko'paytirsak natija manfiy bo'lishi va eng so'ngida ikkita manfiy sonni bir biriga ko'paytiradigan bo'lsak natija musbat bo'lishini bar bilib oldik bizga ma'lumki matematikada bo'lish va ko'paytirish amallari bir biriga teskari lekin birida ishlatgan qoidamizni ikkinchisida ham ishlata olamiz va bugungi videoda ahamiyat bergan bo'lsangiz barcha ya'ni misollarimiz videodagi de, misollarimiz de, demoqchi edim bizda bo'lish va ko'paytirish amaliga oid va bu yerda ham bizda musbat va manfiy ishoralar qatnashgan demak avvalgi videoda o'tgan qoidalarimizni bu videoda yanada mustahkamlaymiz va bo'lish uchun bu qoidalar qanday ishlashini ko'ramiz aslida bu qoidalar bo'lish uchun ham bir xil ishlaydi ana endi misollarni yechishni boshladik sakkiz bo'lingan minus ikki bizdagi birinchi misolimiz ekan va sakkizni ikkiga bo'ladigan bo'lsak bizda to'rtga teng ekanligi barchamizga ma'lum va minus ikkiga bo'lganligimiz uchun ya'ni mana bu manfiy ishoraga ega bo'lgan songa bo'lganligimiz uchun albatta manfiy ishorani qo'yib qo'yamiz bu bizni ya'ni adashmasam uchinchi qoidamizga to'g'ri keladi avvalgi videoni bir ko'rib olasiz agar ko'rmagan bo'lsangiz ya'ni u yerda biz musbat sonni manfiy songa ko'paytirgan holatda manfiy natijaga ega bo'lishini aytgan edik bu yerda ham bo'lishda ham xuddi shunday musbat sonni manfiy songa bo'lyapmiz natija albatta manfiy bo'ladi ana endi navbatdagi misolimiz navbatdagi misolimiz o'n olti ya'ni minus o'n olti bo'lingan to'rtga teng ekan va bu yerda ham biz manfiy ishorani musbat ishoraga bo'lyapmiz demak o'n oltini to'rtga bo'lsak bizda to'rtga teng va manfiy ishora qo'yib qo'yadigan bo'lsak bizda minus to'rt natijasi hosil bo'ladi bu ham avvalgi aytib o'tgan qoidamga to'g'ri keladi uchinchi misolga ham o'tib oldik uchinchi misolda biz minus o'ttizni minus beshga bo'lishimiz kerak ekan bu bizning eng so'nggi qoidamizga ya'ni biroz mos tushadi ya'ni minus o'ttiz bo'lingan minus besh manfiy ishorani manfiy ishoraga bo'lyapmiz ko'paytirishda nima qilar edik albatta ko'paytirishda biz musbat natijaga ega bo'lardik va xuddi shu ko'rinishda biz manfiy ishoralarni bir biriga bir biriga bo'lganda ham musbat natijaga ega bo'lamiz minus o'ttizni minus beshga bo'lsak bizda oltiga teng bo'ladi va oltining ishorasi albatta musbat ahamiyat bering ana endigi navbatda musbat sonni musbat songa bo'lyapmiz bu yerda o'n sakkiz bo'lingan ikki o'n sakkizni ikkiga bo'lsak bizda to'qqizga teng bo'ladi ya'ni buni biz kara jadval orqali ham bilamiz ikkini to'qqizga ko'paytirsak o'n sakkizga teng ana endi eng so'nggi ikki misolimiz eng so'nggi ikki misolimiz biroz murakkabroqdek ko'rinishi mumkin lekin unday emas ya'ni bu misollarimiz juda yengil lekin ko'rinish jihatidan biroz qo'rqinchli deymizmi yoki haybatli deymizmi juda bir uzun misollar ekan demak ularni yechishni boshlaymiz unda minus yettini biz uchga ko'paytirishimiz kerak ekan va bu yerda ahamiyat bering biz ko'paytirish uchun mana bu nuqta belgisidan foydalanyapmiz va mana shu nuqta bizda ya'ni ko'paytirishni biz bir qancha usullarda ifodalasak bo'ladi aytaylik matematikada mana shunday nuqta ko'paytirishni anglatadi yoki mana bunday belgi orqali x belgisi orqali lekin siz keyinchalik matematikaning boshqa bo'limlariga kelganingizda x bilan boshqa ma'noda ya'ni tenglamalarda tengsizliklarda mana shunday mavzularda ya'ni tanishasiz men u mavzularni aytib sizlarni chalg'itmayman shuning uchun matematiklar kelinglar deyishganda bir o'tirib mana shu xni nuqtaga almashtiraylik va mana shuni ko'paytirish belgisi deb qabul qilaylik deb kelishgan va mana shu nuqtani ko'paytirish belgisi deb qabul qilishgan demak ko'paytirishni biz nuqta ko'rinishida ham ba'zi bir boshlang'ich matematikada k ko'rinishida ham ko'rar ekanmiz buni eslab qoling minus yettini uchga ko'paytiramiz minus yettini birinchi navbatda bu yerda suratni hisoblab olsak ancha yengil bo'ladi minus yettini uchga ko'paytirsak minus yigirma bir bo'lingan kelinglar mana bu manfiy ishorani albatta yigirma birning oldiga yozib qo'yaman minus yigirma bir bo'lingan minus bir natija nima bo'ladi natija albatta yigirma birga teng bo'ladi chunki biz manfiy ishorani manfiy ishoraga bo'lyapmiz va natija albatta musbat bo'ladi video davomida shu qoidalarni juda ko'p takrorladim ahamiyat bergan bo'lsangiz kelinglar ularni bir yozib olamiz yana bir takrorlab avvalgi videodan eslayverib eslayverib yoki u videoga qarab o'zi qoidalar qanday edi hali yodlamagan bo'lsangiz mana shunday muammolar bo'lishi mumkin kelinglar mana shu qoidalarni yozib olamiz kelinglar demak boshladik bizda agar musbat sonni manfiy songa bo'ladigan bo'lsak musbat sonni manfiy songa bo'ladigan bo'lsak bizdagi natija manfiy bo'ladi ana endi manfiy sonni musbat songa bo'ladigan bo'lsak ham manfiy sonni musbat ikkita manfiy emas bu yerda musbat songa bo'ladigan bo'lsak ham bizdagi natija manfiy bo'ladi va manfiy sonni manfiy songa bo'lsak bizdagi natija musbat bo'ladi dedik bu Uh, bu bunga oid biz bir qancha misollar yechdik va eng so'ngida musbat sonni musbat songa bo'lsak albatta musbat natijaga ega bo'lar ekan ko'rib turganingizdek musbat natija mana shu qoidalar edi yana bir sizlar uchun eslatib qo'ydim va eng so'nggi misolimizni yechamiz unda eng so'nggi misolimiz bizda minus ikkini minus yettiga va minus birga ko'paytirishimiz kerak ekan bu yerda uch marotaba ko'paytirish amalini bajarar ekanmiz birinchi navbatda kelinglar biz minus ikkini yettiga ko'paytirib olamiz ya'ni minus yettiga bu yerda ikkini yettiga ko'paytirsak o'n to'rtga teng va o'n to'rtni ishorasi qanday desangiz ishorasi musbat bo'ladi chunki biz ikkita manfiy sonni bir biriga bo'lyapmiz yoki ko'paytiryapmiz bu yerda ko'paytiryapmiz aslida qoida bir ko'paytirsak yoki bo'lsak bizda natija musbat bo'lib qolaveradi o'n to'rtni ana endi minus birga ko'paytiramiz musbatni manfiyga ko'paytirsak bizdagi natija ham manfiy bo'ladi minus o'n to'rtga teng ekan bu misolimizni ham yechib bo'ldik demak bizdagi eng so'nggi natija minus o'n to'rtga teng ekan ana endi videoni so'ngida sizlarga bir qancha qiziqarli ma'lumotlarni aytmoqchiman ya'ni mana shu matematikadagi bo'lish va ko'paytirishga oid asosan nol bilan bog'liq bo'lgan aytaylik biz 0 ni bo'lishimiz kerak -5 ga. natija qanday bo'ladi 0 ni -5 ga bo'lsak bizdagi natija albatta 0 ga teng bo'ladi deb biz gaplashgan edik aytaylik istalgan sonni nolni istalgan songa bo'lsak bizda natija 0 ga teng lekin mana shuning teskarisi bo'lsachi minus besh bo'lingan 0 bo'lsa bizda natija qanday bo'ladi bunday holatlarda biz matematikada ya'ni matematika olimlar shunga qaror qilishganki bunday holatlarda biz nolga hech qanday sonni bo'la olmaymiz ya'ni bu yerda aniqlanmagan bir natija hosil bo'ladi ya'ni bu o'zi aslida aniqlanmagan aniqlanmagan mana bu yerda n harfi qolib ketibdi mayli sizlar tushundingiz ya'ni daftaringizda to'g'ri yozasiz degan umiddaman va bu yerda biz aytib o'tganimdek istalgan sonni nolga bo'lsak u aniqlanmagan qiymatga ega bo'ladi chunki biz nolga olmaymiz xuddi shu ko'rinishda nolni nolga ham bo'la olmaymiz buning qiymati ham aniqlanmagan mana shunday qiziq bir ma'lumotlar bor ya'ni matematikada aniqlanmagan qiymatlar deb yuritiladi aslida chalg'itib o'tirmayman bu yerda men aniqlanmagan deb yozib oldim o'ylaymanki mavzuni tushundingiz